Бүгін трендті болген іштимайы тармақларының рәң бәрәңіліге ва бір-бірні тәкрарламасылыге білін асосан яшлар аудиториясын егелі болмақты. Әгер әзім салынса, тармақларда жайлаштырлай өткен фото ва видеолардың мазмун мақияты базан кішіні ғашыны келдірәді. Jizzakh viloyatida yashovchi 22 yoshli fuqaro Zafarobod tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining o'z ish faoliyati vaqtidagi suhbatini tasvirga olib, uni kinoya tarzida montaj qilib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yubordi. Ushbu holatga nisbatan ma'muriy sud hukmi o'qildi. Ha, qo'y vachchalar. Nimalar ishat qilasizlar? Qani tarqal, tarqal. Joriy yilning 15-oktyabr kuni Zafarobod tumanida o'z xizmat vazifasini o'tayotgan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektorlari Qurolov hamda Ermatovlar fuqaro bilan gaplashib turgan holatini Shohruh Umarov o'zining uyali aloqa vositasiga tasvirga olgan. Oradan bir kun o'tib, ya'ni 16-oktyabr kuni esa ushbu tasvirlarni montaj qilib, yo'l patrul xizmati inspektorlarining shaniga dog' tushiruvchi haqoratli so'zlar bilan TikTok ijtimoiy tarmoq og'iga joylashtirgan. Har qo'ylantirishini qara. Bir baloni rishat qotganga o'xshaydi. Ha, qo'y vachchalar. Nimani rishat qilasizlar? Qani tarqal, tarqal. Bundan maqsad nima edi? Birikti videolarini ko'rib, o'shanga qiziqib qo'yib oldim. Podpisik yig'ish maqsadida qilganim. Bu narsani qancha odam ko'radi, nima bo'ladi? Maqsadda qiluvdim. Yo'l 1.5lar atrofida Chukko produsida o'tirgandim. Zafarobod tumani shu Bo'ston aholi faolligi bilan o'sha yo'l harakat xavfsizligini xodimlari xizmat olib borilayotgan paytida videoga olib o'sha ijtimoiy tarmoqqa TikTokga chiqarib oldim. Endigina 22 yoshni qarshilagan Shohruh qilgan ishidan chin ko'ngildan pushaymon, ammo u o'zini sud zalining qora kursisida ko'rishni hech ham o'ylamagan edi. Shu voqeani bilgandan keyin daromadchi siqilib qoldilar, tergarlar. Undan keyin har bitta ishimni nazorat qilib turishdi. O'zlaridan bo'ladi. Shu qilgan ishimdan chin dildan pushaymonman. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy jazo to'g'risidagi kodining 41-chi moddasi bilan Umarov Shohruh Terman o'limiga ish ko'rib chiqamiz. Har bir qilingan noqonuniy xatti-harakatlar uchun qonun oldida javobgarlik belgilangan. Mazkur holat yuzasidan joriy yilning 26-oktyabr kuni Zafarobod tuman ma'muriy sudida huquqbuzarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik ishi ko'rib chiqildi. Umarov Shohruh Terman o'g'li O'zbekiston Respublikasi ma'muriy jazo to'g'risidagi kodining 41-chi moddasini nazarda tutgan huquqdan sodir etganligi topilsin va unga shu modda bilan 33 modda qo'llanilgan bazaviy hisoblash miqdori 10 barobar, ya'ni 2230 ming jarima jazosi tayinlansin. Jarima davlat daromadidan undirilsin. Qonun barcha uchun barobar. O'ylamasdan qilingan birgina xatoingiz sizni javobgarlikka tortilishingizga sabab bo'lishi hech gap emas. Shunday ekan, hokimiyat vakillari bo'lgan organ xodimlarining qonuniy xizmat faoliyatidan kamchilik qidirish emas, aksincha o'z xatolaringizni to'g'rilashni, qonun qoidalariga amal qilish orqali o'z haq-huquqlaringizni himoya qilganingiz o'rinlidir.